ko'plab mijozlarimizga SPF-kalarimizni chiqazib yubordik. SPF 30, 50, 15 nima o'zi deyotganlar uchun qizlarjonlar. SPF 30, 15, 50 ni ma'nosi 15 degani bu sizni 150 daqiqa yuzingizni himoyalaydigan. 30 degani sizni yuzingizni 300 daqiqa himoyalaydigan. 50 degani 500 daqiqa sizni himoyalaydigan. 15 daqiqasi quyosh nurini kamroq, 30 daqiqasi yana ham kuchliroq, 50 daqiqasi yanada kuchliroq himoyalaydigani. Va bunda sariq rangligida yog'i ko'proq bo'lgani uchun biz quruq yuzlarga taklif qilamiz. Bunda yog'lik sal kamroq bo'lgani uchun yog'liroq yuzlarga taklif qilamiz. Chunki buni olgan klientim buni oldilarda yuzlari yog'li bo'lgani uchun bu zo'r tushdi menga. Ham atbel uchun yuzni oqartirib ham beradi. E'tibor beringlar, SPF qo'yayotganinglarda albatta uni ichida UVA, UVB bo'lsin. Chunki ular yuzni zo'r himoyalab beradi. Mana shu SPF kalarimiz. Hozir mana ko'rinishi shunaqa bo'ladi.